Kuyovdan bor qiladigan kelin poshilar. Bunaqangi Gulxonimdan keyin qaynonangizni eng sevimli kelini bo'lishingiz aniq. Sababi uyda go'sht qolmaganida bu retsept ayni muddao bo'ladi. Kartoshka va unni o'zidan ham to'yimli va mazali taom tayyorlasa bo'ladi. Xonimni xamiri og'izda erib ketishini asosiy siri: unni albatta elakdan o'tkazib ishlatamiz. Tuzli suvimizga bitta tuxumni chaqib solamiz va o'rta yumshoqlikda xamir qorib olamiz. Ikki qismga bo'lamiz, ustini yopib, tindirish uchun bir chekkaga olib qo'yamiz. Bu orada esa mazali начинка tayyorlaymiz. Yuvib tozalangan kartoshkalarimizni qirg'ichni xuddi shunaqangi mayda tishidan o'tkazib olamiz yokida somoncha qilib mayda pichoqda to'g'rab chiqsanglar ham bo'ladi. Ozginagina mayda to'g'ralgan piyoz va oddiygina tuz, murch sepib, bir chekkaga olib qo'yamiz. Tingan xamirlarimizni videoda ko'rsatilgandek yupqalikda yoyib olamiz va ko'rsatilgandek lentachalarda kesib olamiz. Har bir kesilgan lentachalarimizni ozginagina yog'lab olamiz va начинка mizdan birozgina solib, xuddi videoda ko'rsatilgandek tugib olamiz. Bu jarayon juda ham tez va oson bo'ladi. Barcha tugilgan xonimlarimizni oldindan yog'lab olingan лист larimizga terib olamiz va qaynab turgan suvimizga 45-50 daqiqaga baland olovga pishirish uchun yuboramiz. Esa ustiga mazali sousini tayyorlaymiz. Sous retseptini esa to'liq qilib описание da yozib qo'yaman. Albatta, bilasizmi, shuni ishonch bilan ayta olamanki, bu oddiy xonimga qaraganda ancha muncha mazali bo'lar ekan. Oila a'zolaringiz uchun albatta tayyorlab beringlar. Yoqimli ishtaha.